Dollar kursu yana oshmoqda. Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 8-avgust kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 15 so'mga qimmatlab 11675 so'mni tashkil qildi. Bunday ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,167,501 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi 41 so'mga qimmatlab 12802 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1,280,282 so'mni tashkil etmoqda. Rossiya rubli kursi yana pasayishda davom etib 120 so'mni tashkil qildi. Bunday ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 120810 so'mga teng bo'ldi. Valyuta kursi soat sayin o'zgarib bormoqda. Barchasidan xabardor bo'lish uchun kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.